Assalomu alaykum, hurmatli sport muxlislari, barchangizni O'zbekiston gimnastika federatsiyasida joylashgan sport majmuasiga taklif qilamiz. Badiiy gimnastika bo'yicha jahon kubogi Toshkent bosqichi davom etyapti. 2-kun doirasidagi bahslar hozirgina start oldi va bugun xizmatingizda sharhlovchilar Sanjar Mahmudxonov hamda Qobiljon Sobirovlar bo'lishadi. Assalomu alaykum, hurmatli gimnastika ishqibozlari. Mana ko'rib turganingizdek, 2-kun bahslari start oldi va 2-kun doirasida o'tkazilishi rejalashtirilgan gimnastika so'yillari, ya'ni bulavalar bilan bajariladigan elementlar, qolaversa biz lenta bilan chiqishlarni ham bugun dasturimiz orqali jonli efirda kuzatish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Haqiqatan ham mana bugun 2-kun doirasida ishtirokchilar bulava hamda lenta bilan ishlashadi. Bir kun avval esa individual kvalifikatsiya doirasida halqa hamda to'plar bilan ishlashgan edi va bugun navbatdagi kun doirasida barcha mana shu to'rtta anjom orqali qo'lga kiritilgan ballar jamlanadi va g'olib va sovrindorlar aniqlanadi. Birinchi ishtirokchiga e'tiboringizni qaratamiz. Moldovalik Ella Kriyanovskiy boshlab bermoqda. Ikkinchi kun doirasidagi birinchi chiqishni ham ko'rdik. Moldovalik sportchi gimnastika qizi ijrosidagi dasturni, endi dasturda kamchiliklar ham bo'ldi o'ziga yarasha. Ya'ni biz bilamizki, badiiy gimnastikada hakamlar tomonidan dasturning murakkabligi, qolaversa elementlarning aniq tarzda amalga oshirilishi, uloqtirish bilan bajariladigan dasturlar barchasiga e'tibor qaratishadi. Hozir esa Ellaning dasturida ko'rib turganingizdek guvohi bo'ldingiz, kichik kamchiliklar bor, ya'ni bu uloqtirish bilan bajariladigan dasturlar orqali bulavani ushlab olmaganligida. Aynan mana shu urinishlar yakunda baribir Ellaning umumiy jamg'argan balidan jarima sifatida mana shu xato uchun bal yo'q.